Ushbu video kafe, restoran, fast food, fermer xo'jaligi, meva sabzavotlarni va sutli va go'sht mahsulotlarini sifatli saqlash va sotish niyatida bo'lgan biznesmen akaxonlarimiz uchun foydali bo'ladi. Bizning do'konimizda turli xil pishiriqlar uchun pechlar, mikserlar, xamir qoragichlar, sut mahsulotlarini qaynatish va sovutish uchun kotel qozonlarimiz, mahsulotlaringizni vakuum holatiga keltirish uchun uskunalarimiz mavjud. Bizning do'konimizda frezer apparatlar, sovutish va muzlatish omborxonalari uchun agregatlar va doimiy zarur bo'ladigan ehtiyot qismlari mavjud. Hamda siz qidirayotgan turli xil hajmdagi izolyator ventilyatsiyalarimiz va sovutish tizimida eng asosiy rol o'ynaydigan sendvich panellarimiz va eshiklarimiz mavjud. Karavan Texno do'konimiz bilan to'liq tanishib chiqdingiz. Quyidagi uskunalarimizdan biror birini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Biz sizga